Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Do'konimizga ko'pchilik so'raydigan o'sha 84 talik Torex-imizdan keldi. Ya'ni ko'rishak bitta baho berib qo'ysanglar, eng chiroyli gullarini terib olib kelib qo'ydik. Ya'ni bu guldan bilsangiz kerak, oldin sotmagandik. Endilikda eng yaxshi gullarini terib do'konimizga olib kelib qo'ydik. Набор imiz 84 talik bo'ladi. Набор imizda nima nimalar bor? Ya'ni 12 ta mayda piyola, 12 ta katta piyola, 12 ta kosa, 12 ta 06 tarelka, 12 ta 07 tarelka, лодка. Лодка 6 ta, салатница 6 ta, to'rtburchak tarelka 6 ta, oshlali 6 ta. Ya'ni bu набор imiz ichida jami hisoblasak 84 ta. Ya'ni mana bunaqa chiroyli gulidan и xohlasangiz mana bunaqa chiroyli gul, mana bunaqa ko'rinishdagi ham bor. Bu набор imiz ham xuddi shunaqa 84 talik. O'sha bunda aytib o'tib ketgan hamma mahsulotimiz bor. Endi Toreximizni Alibino brendiniki, oddiy brend emas. 100% original. Xudo xohlasa kelib do'konimizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Narxini ham tushirib qo'ydik. Narxini ko'pchilik bilsa kerak. Oxirgi sotganimizda 545, 530 ming sotganmiz. Endilikda buni 520 ming so'mga bizni do'konimizdan xarid qilsangiz bo'laveradi. Kelib do'konimizdan, ya'ni yetarlicha объем da bor. Kelsangiz do'konimizda sotuvda bor.